Tanishtirib o'tsangiz. Meni otim Zabiyullo Yo'ldosh, Qoryoq yurtida yashaymiz. Bunisoli Antoyda yashaymiz. Mana bugun bizlar ko'rib turganimizdek, ancha insonlarning qo'lida bozorga kelib xarid qiladigan odamlarning hammasining qo'lida choy bor. Bu demak asosiy dilerisiz. Ba'li. Hikmatchi. Agar choy haqida bizga ma'lumot bersangiz, qayerdan keladi bu yoqqa, qaysi viloyatdan, qaysi davlatdan? Yaxshi. Davlat Afg'onistondan keladi. Bu viloyatda Hirot degan yurtida shularga hamma narsasi, tashkilotlari, hamma narsasi barobar tuzaladi. Xo'sh, sizga aytsam, o'sha yo'llarda tuzaladi. Bu yoqqa solib biz keltiramiz, yoki bozorga kelib sotamiz. Bu yoqda o'qtimma donami sotyapsizlar. O'qtim ham sotamiz, donaga ham sotamiz. Aynan bu choy qayerlik? Hirotlik. Aynan Afg'onistonda o'ziga o'sib chiqadimi? Afg'oniston o'ziga chiqadi. Men ko'rib turgandek, bu yoqda boshqa choy ham bor ekan. Kristol degan choyingiz ham bor. Bu kristol choy, bu choy giyohli taqriban 11 raqam giyoh bo'lishgan. Zanjafil, dolchin, kardamon, har narsasi bu, zafaron, 11 raqam tashkilot bu, ko'p zo'r malad choylardan bittasi. Afg'onistonning Hirotni, qo'ylarni, tog'larni hammasida bo'lgan choylar. Ko'ramiz, boshqa davlatlardan choy ko'p, Xitoydan va boshqa davlatlardan keladi. Aynan u choylar bilan bu choyning farqi nima ekan? Farqi bu ko'p zo'r. Endi Afg'onistonning o'z giyohlaridan, o'z tabiat joylaridan chiqqan choylardan ko'p zo'r malad choylardan bittasi. Demak, tinchlantiradi. Va odam insonni xastaliklardan rafa qiladi. Xo'sh, tinchlantiradi. Mana bu choyning xislati bir narsasi bor. Sizga aytsam, qarinni yog'ini kamaytiradi, yurakni yog'ini kamaytiradi. Bu choy ham. Bu choy shunaqa bir narsa, qarinni yog'ini, yurakni yog'ini va qari odamlarga shu ishtodan qolgan bo'lsa, tog'li kristol choy. Ha, tog'li kristol choy. Qari odamlarga ishtodan qolgan bo'lsa, ishtosini ochadi. Yaxshi. Agar buni sutga tayyorlab ichsangiz, ko'p bir malada zo'r choylardan bittasi.